yoningda otang bo'lsa didori g'animatdu. Yoningda otang bo'lsa didori g'animatdu. Umring yo'lda sarbo sardori g'animatdu. Bosgan izini makka tuprog'i bilan teng bilay. Solgan nazari birlana iftori g'animatdu. Yoningda otang bo'lsa didori g'animatdu. Shu kipriga birlan sepana bir vaj berdi. Sochi soqoli toshar tog'li g'animatdu. Yaxshi bo'l bolam devon berganda ham azorlaray. Boldanda shirin bo'lgani iftori g'animatdu. Yoningda otang bo'lsa didori g'animatdu. Sergin ota qadrin derlar kendi bizge mazari g'animatdu. Harmoni xudo birlan kelsa ayrilib qoni, so'ng izlab topolmasin
چن باری غنیمت دور یانین ده آتن برسه دیداری غنیمت دور عمرین یول ده سربا سرداری غنیمت دور عمرین یول ده سربا سرداری غنیمت دور